Usta, ishni ham tugatib qo'ydik, o'zi qachon bitirib beraman deb oluvdingiz. 20 kunlarda tugatvoramiz deb tashlayman. Bir haftada bitirib qo'ydik, endi uyda egasi kelib janjal qiladi, pul bermayman. Sizlar bir gap bo'ladi endi. Kimdir chaqiryapti, qarachi. Assalomu alaykum. Usta, uyda egasi keldi. Usta, yotishlar do'lashayu. Ish tugaganlarga o'xshaysiz. Assalomu alaykum. Ishlar tugatib qo'yibsiz. Aka tarafdan beri sizni kutib turdim. Moy ko'rib turgansiz, anandagi nomerlarni shoxona bo'ylab bo'ladi aka. Buni bir yapishtirganda bitta pol yapishirish kerak ekan, ana shu ish tez tugatdi. Aka ishdan xato topsangiz, muammo chonkin topolmaysiz. Agar bu chonkin topib bersangiz, biz pulni olib ketaveramiz. Sekin uylardagi ishlarda bir ko'rib chiqasiz, bizga pul bersangiz, ustalarga uyga ketamiz. Bu usta shaytlar yomon emas. 20 kunda bitkizaman deb bir haftada bitkizib berdi. Hamma uyimni chiroyli qilib berdi aka. Ularga beradigan pulim yo'q, qaram beraman. Bitta baxtni izlashim kerak ekan. Usta, menga 7 ta pomidor bor edi-ku, 6 ta qolibdi. Qani bitasi? Sanga pomidor tayyorlaymi? Usta, boy jig'ildonim qaynog'idan shunga men yo'qdim. Jig'ildoningga.